Senga hech qachon mina olmasam kerak, a? Seni hech kim hech qachon bo'ysundira olmaydi. Mustang, sen ozodsan. Hammasi joyida, yugur, boraver. Bo'l, bo'la qol, ket bu yerdan. O'z uyringa bor. Men unga qiyin bo'lishini bilardim. Ammo bu yerda qolish dahshat edi. Hamrohimni o'z makonimga olib ketishni, men tug'ilib o'sgan zaminning erkin isini u ham tuyib ko'rishini istardim.